Joriy yil boshida Jahon banki O'zbekistonda kambag'allik darajasi 17%dan 11%ga kamayganini e'lon qildi. Shuningdek, bir o'nda 6 millionga yaqin odam kambag'allikdan chiqarilgan. Yana bir xabarda esa 2023 yil yakuniga ko'ra O'zbekistonda jami ish bilan band bo'lgan aholi soni 312 ming nafarga yoki o'tgan yilga nisbatan 2.3%ga ko'payganini ta'kidladi. Bu natijalar esa o'z-o'zidan yuzaga kelayotgani yo'q, ko'rsatkichlar zamirida katta mashaqqat, sa'y-harakat va mehnatlar yotibdi. Uni his qilish, anglash va shiddatli yangilanishlar to'lqinida bir tanu bir jon bo'lib harakatlanish lozim. Shu ma'noda bugun ilm ahli, ustoz-murabbiylar islohotlarga daxldorlik tuyg'usini shakllantirish, odamlarning dunyo qarashini o'zgartirish yo'lida yetakchi targ'ibotchiga aylangan. Farg'ona davlat universitetida ham oliygoh rektori boshchiligida barcha fakultetlar, yoshlar davrasida so'nggi yillarda amalga oshirilgan katta o'zgarishlar, O'zbekiston tanlagan sharafli kelajak yo'li, bugungi islohotlar mohiyatiga bag'ishlangan kengaytirilgan yig'ilish, uchrashuvlar tashkil etilmoqda. Ta'lim dargohining ma'naviyat va ma'rifat markazi tashkil etilgan navbatdagi anjumanda O'zbekistonda kechayotgan keng ko'lamli islohotlar, yoshlarga qaratilgan e'tibor va rag'bat haqida so'z borar ekan oliygoh rektori: "Biz ziyoli jamiyatdan bir qadam oldinda yurishimiz, islohotlarning jonli targ'ibotchisi bo'lishimiz kerak va bu vijdon amriga aylanishi zarur", deya ta'kidladi. Shuningdek, ushbu anjumanda siyosatshunos Qudratilla Rafiqovning "Ishonch" hamda "Xalq" so'zi gazetalarda e'lon qilingan Shavkat Mirziyoyev: "Men umrimni shu xalqqa tikkanman" sarlavhali maqolasi mazmun mohiyatiga ham alohida to'xtalib o'tildi. Darhaqiqat, ushbu maqolada prezidentimiz tashabbuskorligida mamlakatda amalga oshirilayotgan yangilanishlar jarayoni samimiy til bilan, izchil va asosli ravishda to'laqonli yoritib berilgan. Farg'ona davlat universitetida muhtaram prezidentimizni keyingi 7 yil ichida yurtimizning yuksalishi, O'zbekiston davlatining dunyo hamjamiyatida o'rin egallashi va ayniqsa ta'lim sohasida yoshlar siyosati bo'yicha qilayotgan barcha ishlarini hosilasi, bu ishlarning islohotlarning demak insonlar hayotida namoyon bo'lishi kabi masalalar qamrab olindi. Yurtimizda buyuk reformator, muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich tomonidan katta islohotlar o'z natijasini beryapti. Yoshlarni bir chehrasiga qarasangiz, yoki yurish-turishiga, yoki uni bilimiga, uni dunyo qarashiga, tafakkuriga qarasangiz, kechagi yoshlardan ko'ra mutlaqo boshqacha fikrlovchi, hayotiga, taqdiriga, mahallasiga, yurtiga, ota-onasiga munosabatini ko'rishimiz mumkin. Nega? Chunki bugun mana shu islohotlarni boshlab bergan muhtaram prezidentimiz albatta juda katta xalqning dardi, xalqning armoni bo'lgan masalalarni yechib berdilar. Bu nafaqat bu bugun bizni hamjamiyati, balki butun dunyo hamjamiyati e'tiborini tortdi. Bugun O'zbekistonni tamal toshi qo'yilayotgan, 3-chi renessans, taraqqiyot poydevori qo'yilayotganligiga barchamiz guvoh bo'lib turibmiz. Muhtaram prezidentimizni faoliyatiga bag'ishlangan Qudratilla Rafiqovning "Ishonch" va "Xalq" so'zi gazetalarda e'lon qilingan maqolasiga professor o'qituvchilarimiz tomonidan o'rganish tashkil etildi. Bu yerda davlatimiz xalqimizga yoshlar tarbiyasida, ta'limida o'zini hissasini qo'shgan ustozlarimiz o'z fikrlarini bildirdi. O'ylaymanki, mana shu maqolamiz nafaqat oliy ta'lim muassasalarida, balki bir ziyoli 10 fuqaroga mas'ul degan g'oya asosida barcha mahallalarda ham targ'ibotini tashkil qilamiz. Mana shunday bunyodkorlik nuqtai nazaridan qo'yilgan mana shunday ijobiy holatlarni albatta har bir yoshning ongi va qalbiga singdirib boraveramiz. Jonli muloqotlar asnosida faxriy ustozlar, professor o'qituvchilar o'z ma'ruzalari orqali jamoa ahli va talabalar davlatimiz rahbari olib borayotgan bunyodkorlik ishlari, shiddat bilan kechayotgan yangilanishlarga daxldorlik hissi bilan yondashishi kerakligi ta'kidlandi. Farg'ona davlat universitetida o'tkazilgan tadbir bizni nihoyatda to'lqinlantirib yubordi. Chunki muhtaram prezidentimiz tomonidan amalga oshirilayotgan ishlarning yana bir kara e'tirof etilishi biz professor o'qituvchilar uchun, yoshlar tarbiyasi bilan shug'ullanayotgan kishilar uchun juda ham muhimdir. Muhtaram prezidentimiz tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar orasida men alohida ta'kidlashni istardim, bu oliy o'quv yurtlariga kiruvchi abituriyentlar yoki talabalar sonini kengaytirganligini, ularni miqdorini 7-8%dan mana 42%ga chiqarilganligini alohida e'tirof etishim kerak. O'z sohamizda olib borilayotgan tadqiqotlarda yana ham jonbozlik ko'rsatishga, tarbiyalayotgan yoshlarimizni yuqori saviyada o'z vazifalarini bajarishlariga va'da beraman.
taraqqiyot mexanizmini yuritayotgan har bir tizimdagi ko'rsatkichlar. Yurtdoshlarimiz taqdirga daxldor ezgu sa'y-harakatlar mohiyati endilikda universitetning professor o'qituvchilari tomonidan bir ziyoli bir mahallaga ma'naviy homiy tamoyil asosida mahallalarda quyi ta'lim bo'g'inlarida doimiy targ'ib e'tiboriladi. Zero har jabhada bir qadam oldinda boruvchi ziyo ahli bugungi islohotlarning ham jonli targ'ibotchisi hisoblanadi.